Bektemir Meliqo'ziyev 2-dekabr kuni o'ziga o'xshagan rekordli bokschiga qarshi jang qiladi. Murodjon Ahmadaliyev vaqtinchalik WBA chempionlik kamar uchun jang qiladi. Assalomu alaykum do'stlar, e'tiboringiz markazida Uzbox kanali. To'liq ma'lumotlarni video davomida bilib olishingiz mumkin. Qaytgancha, videoni boshlashdan avval bir donagina like bosib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lish unutmanglar. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. O'zbekistonlik charm qo'lqop ustasi Bektemir Meliqo'ziyevning jangi va raqibi ma'lum bo'ldi. 2-noyabr kuni AQShning Las-Vegas shahrida Golden Boy promotorlik kompaniyasi o'zining navbatdagi professional boks oqshomini o'tkazadi. Ahamiyatlisi, musobaqada mazkur kompaniya bilan hamkorlik qiluvchi yagona o'zbekistonlik bokschi Bektemir Meliqo'ziyev ham ringga ko'tariladi. O'sha kuni Bektemirga amerikalik David Stevens raqiblik qiladi. Ma'lumot uchun, ayni damda Bektemir Meliqo'ziyev hamda uning bo'lajak raqibi David Stevensning hisobida 14 ta g'alaba va 1 ta mag'lubiyat bor. Bektemir Meliqo'ziyevda ham xuddi shunday rekord, 14 ta g'alaba va 1 mag'lubiyat. Rasman Murodjon Ahmadaliyevning jang sanasi va raqibi ma'lum bo'ldi. Birinchi yarim yengil vaznda sobiq jahon chempioni WBA kamar uchun rasmiy da'vogar Murodjon Ahmadaliyevning jang sanasi va raqibi ma'lum bo'ldi. Charm qo'lqop ustamiz vaqtinchalik WBA kamar uchun jang o'tkazadi. Murodjon Ahmadaliyev 14-dekabr kuni Monte-Carlo shahrida Matsiron promotorlik kompaniyasi tomonidan tashkil etilgan professional boks oqshomining markaziy jangida ringga ko'tariladi. Jang birinchi yarim yengil vaznda vaqtinchalik WBA kamar uchun o'tkaziladi. Shu kuni 29 yoshli professional bokschimiz Murodjon Ahmadaliyev meksikalik 27 yoshli Ricardo Espiroca Frankoga qarshi ringga ko'tariladi. Meksikalik bu bokschi WBA reytingida 10-uchinchi o'rinni egallab turibdi. Ma'lumot uchun, meksikalik Ricardo Espiroca 2019 yil yengil vaznda vaqtinchalik WBA kamar uchun ham jang o'tkazgan edi. Ma'lumot uchun, fransiyalik Ricardo Espiroca professional faoliyat davomida 34 marta jang o'tkazgan va ularning 30tasida g'alaba qozongan. Janglarining 25tasida raqiblarini muddatdan avval taslim etgan, o'zi ham 4 marta mag'lubiyatga uchragan. Hamyurtimiz Murodjon Ahmadaliyev bo'lsa, faoliyat davomida 13 marotaba jang o'tkazgan va ularning 12tasida raqiblarini mag'lubiyatga uchratgan. Janglarning 9tasida raqiblarini muddatdan avval taslim etgan, 1 marotaba o'zi ham mag'lubiyatga uchratgan. Bu mag'lubiyat alamli nihoyalik sabab bo'lgan. Mana do'stlar, sizlar uchun tayyorlagan ma'lumotlarimiz shularda bor edi. Agar ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Hamyurtlarimiz uchun qaynoqqina like'ni ayamasdan bosib qo'yishni unutmanglar. Qaytgancha, fikringizni kommentariyaga ham yozib qoldirishni unutmanglar. Sog' bo'linglar.